Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun Imom Baqloniyning Rumga safari haqida gaplashamiz. Qozi Abu Bakr Baqloniy Abbosiylar va Iroqning katta qismini egallab turgan Buvayhiylar asri ulamolaridan edi. İlminin kengligi, asarlarının ko'pligi, adashgan Mu'tazila ve başka fırqalar bilan munozaralar qilib, dalillari puch ekanini ko'rsatib bergani bilan davrog'i chor atrofga yoyilgandi. Buvayhiylar shohi Azud ad-Davla Baqloniyning zirakligini, hozir javobligi va keng ilmi haqida eshitgan, uni davlatning tashqi siyosatiga taalluqli muhim vazifa bilan Rumlar yurtiga yuborishga qaror qiladi. Xo'p. Kemada ketarkan kema kapitani Baqloniyga shunday dedi: "Ey ulug' imom, shohimiz sizni Rumliklar bilan sulh tuzib kelish uchungina yubordimi yoki bir boshqa masalalar ham bormi?" deganda qozi Imom Baqloniy aytadilarki: "Hurmatli kema boshi, boshqa ishlar haqida o'ylashga sizni nima majbur qildi?" deganda kema kapitani: "Chunki siz oddiy shaxs emassiz-da. Musulmonlarning katta ulamolaridansiz. Farosatingiz chakki emas. Rum shohi ilmiy munozara va bahs bellashuvlarini nima qilarkan, yoqtirarkan. Bu biz musulmonlar uchun sof e'tiqodimizni ko'rsatib, nasorolarning buzuq e'tiqodini fosh qilib berish uchun ajoyib fursatdir. Kema kapitani, Alloh madadkoringiz bo'lsin, aziz ulamo. Inshaalloh safaringiz qutlug' bo'ladi. Buni munajjimlar ham ta'kidlayapti." deganda Imom Baqloniy aytadiki: "Siz nima deyapsiz kema boshi? Siz ham shunaqa safsatalarga ishonib yuradigan odamlardanmisiz? Munajjimlarning islomga hech qanday aloqasi yo'q. G'aybni Allohdan boshqa hech kim bila olmaydi. Faqat Alloh ayrim payg'ambarlariga ba'zi bir g'ayb ilmlarini o'zi xohlab bildirsagina, o'zi istab bildirsagina bilishlari mumkin xolos. Bilib oling, yaxshilik ham, yomonlik ham Alloh taoloning taqdiri bilan sodir bo'ladi. Yulduz va sayyoralarning zarracha ham qudrati yo'qdir." deb javob qiladi. Kema kapitani: "To'g'ri aytdingiz, ey ulug' imom, Alloh bizni kechirsin" deb o'zini ishiga borib ishini davom ettiradi. Baqloniy qasrga yetib borib, Rum shohi bilan ko'rishga tayyorlanib turganda, kutilmaganda shohning vaziri kelib: "Kechirasiz ey imom, siz bu salla, bu kiyimlar bilan shohimiz bilan ko'risha olmaysiz. Bundan tashqari oyog'ingizdagi bu nima kovushni ham yechishingizga to'g'ri keladi" deydi. "Alloh bizni islom bilan oliy rasulimiz bilan aziz qildi. So'ngra podshohlarning elchisini taqirlash emas, hurmatini joyiga qo'yish odatdir. Unutdingizmi? Ayniqsa elchi ulamolardan bo'lsa. Shohingiz xohlasa musulmonlarning xalifasini ham huzurga kiradigani mana shu qovush bilan huzurga kiraman. Aks holda meni olib kelgan mana bu xatni o'qib, javobini yozib, yozma ravishda javob bersin. U bilan ko'rishga menda hech qanday bir hojat yo'q. Ko'zim uchib turgani ham yo'q." Ular ulug' ulamoning javobini eshitgach, uning keng ilmi, hozir javob va jasurligini anglab yetadi. Shoh uni o'zining huzuriga o'zi xohlagandek kirishiga ijozat beradi. Ya'ni istagan kiyimi bilan kirishiga ijozat beradi. Endi ulamoning kirgan vaqtida o'ziga ta'zim qilib egilmasligini shoh oldindan bilgani uchun bir xiylani yo'lga soladi. Ya'ni shohning xiylasi quyidagicha edi: u ulamo kirayotganda egilishga majbur bo'lsin deb eshikni buzib, uni pastakkina qilib
qayta qurishga buyuradi. Eshikning pastakina ekanini ko'rgan ulamo biroz o'ylanib turadi-da, so'ngra orqa tomoni bilan ichkariga kiradi. Yani aldı bilen egilip kirmeydi de arkası bilen egirilip kiradi. Bunu ko'rgan shoh ulamoning haqiqatdan ham zirak ve hushyor ekanidan lol qoladi. Yuragida unga nisbatan katta haybat paydo bo'ladi. Vazir aytadiki, shohimiz ahvolingizdan bexavotir bo'lishni istadilar. Agar safar va kutib olish marosimlari charchog'i sizdan arib yaxshilab nima qilgan bo'lsangiz, hordiq chiqarib olgan bo'lsangiz, shaxsan o'zlari siz bilan muzokara olib bormoqchi deydi. Buning uchun e'tiqodga taalluqli bir qancha mavzular bor. Siz bunga tayyormisiz? Deb Imom Baqiloniydan so'raydi. Qozi aytadilarki, albatta tayyorman. So'ramoqchi bo'lgan har bir masalangiz javobini shu yerning o'zidayoq Allohning xohishi va madadi bilan olasiz deydi. Shohingizga munozaraga mutlaqo tayyor ekanligimni xabar qilishingiz mumkin deydi. Muzokara boshlanadi. Shoh aytadi, aytingchi qozi janoblari, Iso ibn Maryam alayhissalom haqida nima deysizlar? Deganda Imom Baqiloni aytadilarki, Iso ibn Maryam Alloh yaratgan bir ruh jon. Allohning kalimasi qulidir, payg'ambari nabiyidir. Odamni tuproqdan yaratib bo'l deganda, bo'lgandagi kabi yaratgan mo'jizasidir deydi. Shoh aytadiki, Iso Masihni qulbanda deyapsizmi? Qozi javob beradi, ha shunday deyapmiz. Dinimizda shunday deyilgan. Shoh aytadiki, uni Allohning o'g'li demaysizlarmi? Qozi aytdilarki, aslo. Alloh asrasin. Alloh farzand tutmadi. Undan o'zga biror iloh yo'q. Shoh, yaxshi, u holda qulning qo'lidan yaratish keladimi? Mavjudotlarga hayot baxsh eta oladimi? Tiriltiradimi? Pes va ko'rlarni tuzatishga qodirmi? Dedi. İmam Baqiloni aytdilarki, yo'q, bunday qila olmaydi. Bularning barchasi Allohning ishidir. Shoh yana gapirdi. Lekin kitobingiz Qur'onda Iso Masih bularning barchasini qilgan, ya'ni yaratgan, hayot bergan, tiriltirgan, pes va ko'rni davolagan deb yozasizlar-ku. Siz kela solib bularni hammasini rad qilmoqchisiz. Iso qul va banda demoqchisiz. Banda yarata oladimi? Banda o'liklarga hayot beradimi? Banda ko'r va pesni davolaydimi? Qozi aytdilarki, yo'q, yo'q. Alloh bizga o'z kitobida Iso Masih bularning barchasini o'zining izni bilan qilganini xabar bergan. Allohning izni ila loydan qush yasab unga jonni puflagan, Allohning izni bilangina o'liklarni tiriltirgan. Sheriksiz yolg'iz Allohning izni bilan ko'r va pesga nima qilgan, shifo bergan. Agar Iso alayhissalom o'liklarni o'zi tiriltirgan, o'zi ko'r va pesga shifo bergan desak, Musa alayhissalom ham dengizni o'zi ikkiga ajratgan, qo'lini yomonliksiz oppoq qilib chiqargan ham o'zi. Qo'yingchi, barcha payg'ambarlarning mo'jizalari Allohning irodasi bo'lmasdan o'zlarining ishi, ya'ni desak adashmagan bo'lar edik. Aslida bunday emas. Payg'ambarlar mo'jizalari haqida bunday deya olmasak, demakki Iso Masih qo'llarida bo'lgan mo'jizalarni ham uning o'zi tomonidan bo'lgan deya olmaymiz. Aksincha, Iso va boshqa payg'ambarlarning barcha mo'jizalari Allohning izni bilan amalga oshgan bo'lgandi. Rum shohi ayonlari bilan bir bo'lib ham ilmiy bahsda Abu Bakr Baqiloniyni yenga olmaganidan keyin uning achchig'ini chiqarmoqchi bo'lib payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning zavjalari Oysha onamizni yomonlay boshladi. Baqiloniyning javobi qanday bo'ldi?
ularga qanday raddiya bildirdilar, hozir bu haqida gapiramiz. Shoh aytdiki, marhamat ey musulmonlar qozisi. Nega kech qoldingiz bugungi suhbatimizga? Nega kelishgan vaqtimizda kelmadingiz? Qozi aytdilarki, kelishgan vaqtimiz asr namozidan keyin edi. Namozni tugatgan zahotim keldi. Men bilan kelishilgan vaqtdan boshqasining vaqtini ustun qo'yadigan odam bilan hayotimda duch kelaman deb hech o'ylamagan ekanman, dedi-da endi shoh. Qozi aytadilarki, bizda namoz mu'minlarga vaqtida tayinlangan farzdir. Azonimizdagi Alloh akbar, ya'ni Alloh buyukdir kalomi bizga har doim pok parvardigorimiz Alloh taoloni hammadan buyuk va muhimligini eslatib turadi. Shoh, mayli musulmonlarning qozisi, hech qisi yo'q. Gapni cho'zmaylik. Huzurimdagi bu ruhoniy ota, ya'ni popning senga savoli bor ekan. Savolga sendan javob kutamiz. Marhamat ota, deb boyagi popga so'z beradi. Endi pop aytadiki, ey musulmonlarning imomi, qozisi, payg'ambaringiz ayoliga qanday tuhmat bo'lgan? U nima qilgan edi? Mana shular haqida bilishni istaymiz, deydi. Qozi javob beradilarki, munofiq g'alamislar payg'ambarimizdan ochiqchasiga biror ayb topa olmaganlaridan keyin orqa varotdan hujum qilmoqchi bo'lib, ahli ayoli haqida har xil bo'lmag'ur uydirmalar to'qishadi, uyushtirishadi. Bilmaganlar ham bu asossiz so'zlarga aralashib qolishdi. Darhaqiqat, 7 qavat osmondan yuqori bo'lgan buyuk Parvardigorimiz Rasulimiz ayolini oqladi va bo'xtonchi munofiqlarning so'zlari yolg'on, qilmishlari ulkan gunoh ekanini bildirib, ularni sharmanda sharmisor qildi. Pop aytdiki, haq kitobingiz Qur'onga ishongan odam bu so'zlarni tasdiqlashi turgan gap, ammo biz Qur'ondan bo'lmagan isbot talab qilmoqchimiz, qilyapmiz. Agar biz Qur'oningizga ishonsak edi, oramizda bunaqa suhbat aslo bo'lmasdi. Biz ishonmaganimiz uchun sizga bunday savollar beryapmiz, dedi-da. Qozi aytadiki, mening musulmon ulamosi ekanimdan tashqari, deydi, qozi ham ekanligimni unutib qo'ydingiz shoh. Hech qisi yo'q, men sizga tilla suvi bilan yozishga arzigudik bir qonunni o'rgataman. Ehtimol bir kuningizga kun kelib yarar, deydi. Qonun qoida shunday, deydi. Isbot da'vogarning bo'ynida. Ya'ni isbot mendan emas, sizdan talab qilinadi aslida. Siz bunday da'vo qilyapsizmi? Uni isbotini siz ayting menga, deydi-da. Pop aytadi, bizda buning isboti yo'q. Biz sizning yurtingizda paydo bo'lgan orangizdagilar aytib yurgan so'zni aytyapmiz, deydi. Qozi aytadilarki, yahudiylar Iso Masihning onasi Maryam Isoni keltirganda, ey Maryam, sen hech kim qilmagan ishni qilding-ku, deb tuhmat qilmadilarmi? Bu o'ta ketgan tuhmatni hali ham ba'zilar gapirib yurganidan xabaringiz yo'qmi? Shoh aytdiki, xabarimiz bor. Hozirgacha ham bu bo'xtonni chaynab yuruvchilar bor, dedi. Qozi davom etdi. Tarixda o'tgan bu ikki ulug' ayol, biri turmush qurmagan bo'lsa-da farzand ko'rgan Maryam, ikkinchisi turmush qurgan ammo farzand ko'rmagan Oyisha. Agar kimningdir xayoliga yomon gumon kelsa, qaysi biri haqida birinchi bo'lib shunday xayolga borishi mumkin? Allohga hamdlar bo'lsinki, u ikki ayolning ham nomi osmonlardan-da yuqorida oqlab qo'yilgan. Lekin siz nasorolar turmush qurib farzand ko'rmagan ayoldan shubhalandingiz, Oysha onamizdan. Biz musulmonlar esa
turmush qurmay farzand ko'rgan bo'lsa-da Maryam onamizni oqladik. Shoh aytdi: "Ey ruhoniyota, bu javobga e'tirozingiz bormi? E'tiroz qila olasizmi?" dedi. Pop aytdi: "To'g'risi, to'g'risi" deb kalolanib qolganda shoh aytdiki: "To'g'risi shuki, bugungi bahs tugadi. Ertaga boshqa bahs kun tartibiga chiqadi" dedi. Yutqizib qo'yishdi yani bu bahsda. Qozi Abu Bakr Baqiloniyning Rum yurtiga davlatning tashqi siyosatiga taalluqli masalada elchi olarak safarda ekanidan hammamizning xabarimiz bor. Suhbatimiz avvalida aytdik. Rum shohi bu fursatdan foydalanib İmam Baqiloniy bilan bir necha ilmiy munozaralar o'tkazdi. Bularni ham eshitdik. Tarixchilar bu munozaralarni ta'riflab shunday deyishadi: Alloh taolo bu munozaralar bilan o'z dinining barcha dinlardan ustun ekanini ko'rsatib qo'ygan. Biroq bu voqealarning eng mashhuri quyidagicha bo'lgan deyishadi. Xullas kalom, rumliklar shohi Imom Baqiloniyni ketishidan oldin o'zlarining katta marosimlaridan biriga taklif etib, unga hadiyalar bermoqchi bo'ladi. Bu marosim uchun mubolag'a bilan o'zgacha tayyorgarlik ko'radi. Qozi aytadiki: "Ey shoh", dedi, keyin to'xtaydi: "Yo'q, rumliklar shohi", dedi. "Mana sizning bayram kuningizda chaqirig'ingizga ijobat qilib keldim." Shoh aytadi: "Bugun sizni yuksak maqom, ulug' inson, betakror mehmon bilan tanishtiraman. Buyuk patriarh Batrik, uni olib kiring", deydi. Shoh aytadi: "Ey faqih, olim bu zot eng katta Batrik, millat valisi, dinimizning eng buyuk peshvosidir." Qozi Imom Baqiloniy: "Xush kelibsiz ey buyuk Batrik. Ahvollaringiz yaxshimi? Oilangiz, farzandlaringiz sog'-salomatmi?" deydi. Patrik aytadi: "Nimalar deyapsan ey sen?" deydi. Qozi aytadiki: "Ey Batrik janoblar, sizning oilangiz va farzandlaringizning ahvoli haqida so'rayapman." Imom Baqiloniyning bu so'zlaridan hammalar hayron qolishadi. Shoh biroz g'azablanadi: "Jinni bo'libsan sen ey imom", deydi. Keyin Imom Baqiloniy: "So'zlarimning nimasi sizlarga yoqmadi?" deganda: "Axir Batrik oila va farzand kabi nopok ishlarni qilmaydi, bilmaysanmi?" deyishadi. Qozi aytadi: "Ey siz nasorolar, bu insonni ayol va farzand qilishdan ulug'laysizlar. Uylanish, farzand ko'rishni eb bilmaysizlaru, ammo bu so'zlarni bemalol Robbingizga nisbatlayverasizlar. Buning naqadar qabohat va quruq safsata ekani ochiq bo'lib qoldi-ku", deydi. Ya'ni ular aytadi-ku, Iso alayhissalom Allohning o'g'li deydi. "Siz bir batriqqa farzand ko'rish bir harom bunga deysiz-u, Allohga halol qilib qo'yasiz. Ya'ni batriqni Allohdan ham ustun deb bilasizmi?" deydi-da. O'shanda shoh aytadi yonidagilarga: "Bu shaytonni nima qilishni buyurasizlar?" deganda Batrik aytadiki: "Hojatini bitirib, hojasi musulmonlar shohiga hurmat ko'rsat va hadiyalar yubor. Bu iroqlikni tezroq bu yerdan uzoqlashtir. Yo'qsa u nasroniylikning balosi bo'ladi", deb javob qiladi. Shoh uning buyruqlarini bajarishga zudlik bilan kirishib ketadi. Abu Bakr Baqiloniyga ketishi uchun izin beradi. Unga qo'shib o'zlaridagi musulmon asirlardan bir qanchasini yuboradi. Qozi yonidagi odamlar bilan, qutqarib olgan asirlar bilan o'z manziliga yetib olguncha qo'riqlab boradigan qo'riqchi askarlarni ham tayinlaydi. Do'stlar, bugungi sizga yetkazmoqchi bo'lganimiz Imom Baqiloniyning Rumga safari haqidagi hikoya mana shundan iborat edi. Ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'lasiz. Assalomu alaykum.